Assalomu alaykum aziz tinglovchi. E'tiboringizga O. Genrining Yashil eshik hikoyasini havola etamiz. Yoshgina pianino sotuvchisi Rudolf Steiner o'lguday sarguzashtsevar yigit edi. U atigi 2-3 oqshomdan buyongina kutilmagan hodisalar izlashdan o'zini tiyib turardi xolos. Lekin unga negadir hayotdagi eng qiziq hodisalar mana hozir naq oyog'ini ostidan chiqib qoladiganday bo'lib tuyulaverardi. Yigit hamma vaqt yangi sarguzashtlar to'g'risida xayol surib yurardi. Bir kuni Rudolf ko'chada hardam xayol bo'lib o'zicha aylanib yurgandi. Birdan qandaydir bir dasta qog'ozlarni odamlarga bir tarqatib yurgan bitta negir uning e'tiborini tortib qoldi. O'sha negir Rudolfning qo'liga ham bir tashrifnomani qistirib ketdi. Yigit qiziqsinib qog'ozni ushlagancha unga ilkis nazar tashladi. Tashrifnomaning bu tomoniga hech nima yozilmagan edi, lekin uning orqa tomoniga 3 donagina so'z yozib qo'yilgandi. Yashil eshik. Shu payt o'zidan 3 qadam oldinda qo'lida negir berib ketgan o'shanday tashrifnomani bir chetga beparvo uloqtirib ketgan erkakka yigitning ko'zi tushdi. Rudolf o'sha qog'ozni ham yerdan yig'ishtirib oldi. Bu tashrifnomaga ham tish doktorining nomi bilan uning manzili qayd etib qo'yilgandi. Sarguzasht talab pianino sotuvchisi muyulishga borib ozgina to'xtab turdi-da, o'ylanib qoldi. So'ngra u ortiga qaytib, yana odamlar oqimiga qo'shildi. Yigit ikkinchi marta negirning yonidan o'tib ketayotganda, u yana Rudolfga tashrif qog'ozi berdi. Yigit 10 qadamcha nariroqqa bordi-da, qog'ozni o'zicha tekshirib chiqdi. Birinchi tashrifnomadagi kabi bunisida ham bir xil husnixat ko'rinib turar. Bunisiga ham yashil eshik deb yozib qo'yilgandi. Keng trotuar yo'lak ustida yana 3-4 ta o'shanday tashrifnomalar sochilib yotardi. Ularning hammasida tag'in o'sha tish doktorining ismi bilan uning manzili bor edi. Qiziq. Bu qog'ozlarda yozilgan so'zlar nimani anglatgan taqdirda ham o'sha negir shuncha gavjum olomon ichidan nima sababdan aynan Rudolfni 2 martalab tanlab oldi ekan? Bu gal izdihom ichidan sug'urilib chiqib ketdi-da, yosh sotuvchi yigit unga yangi sarguzashtlar va'da qilib turgan qarshisidagi baland bino tarafga allapallagacha tikilib turdi. Bino 5 qavatdan iborat ekan. Uning birinchi qavati katta do'kon bo'lib, tepasi kvartiralar bilan band edi. Qunt bilan o'tkazilgan ko'z tekshiruvini nihoyasiga yetkazib, Rudolf o'sha binoning zinalari bo'ylab tepaga dadil chiqib keta boshladi. Uyning kirish qismi nimqorong'i, qavatlar tomon olib chiqadigan zinalar arang ko'rinib turardi. Rudolf tavakkal qilib o'ziga yaqinroq turgan eshik tarafga nigoh tashladi-yu, eshikning rangi yashil ekanligini ko'rdi. U bir lahza ikkilanib qoldi. So'ngra to'ppa-to'g'ri o'sha eshik tomonga shaxdan bordi-da, taqillata boshladi. Eshik ancha hayallanib ochildi. Ostonada hali 20 ga ham chiqmagan yoshgina oyim qiz paydo bo'ldi. Qizning yuzi bo'zday oqarib ketgandi. Hatto Rudolfga shunday bo'lib ko'rindiki, u shu onning o'zidayoq hushidan keta boshlaganday edi. Chindan ham qiz oyoqda tura olmay, holsizlanib, to'satdan yiqilib tushdi. Rudolf uni darrov ko'tarib oldi-da, xonadagi eski divan ustiga asta yotqizdi. So'ngra eshikni yopib, begona xona ichiga bir qur ko'z yugurtirib chiqdi. Ko'rganlaridan ancha batartab, ammo ulkan qashshoqlik in qurgan makon ekan, degan fikrga keldi. Hushimdan ketib qoldimmi? Deya ovoz chiqardi. Notanish qiz arang. Qo'rqmang, buning hech ajablanarli joyi yo'q. Agar siz ham 3 kun ovqat yemay qadam bosishga urinib ko'rsangiz edi, ana o'shanda ko'rardingiz nima bo'lishini. "Oh xudoyim, nimalar deyapsiz?" deb baqirib yubordi Rudolf. Sakrab turib ketarkan. "Shoshmang, siz shu yerda mening qaytishimni kutib o'tiring." U yashil eshikdan
quyundek otilib chiqdi-da, 20 daqiqadan so'ng qo'lida non, saryog', yaxlagan go'sht, piroglar u sut va issiq choy bilan qaytib keldi. Och qorin bilan bunaqa ahvolda yurish g'irt ahmoqlikning o'zi-ku. Qaytib bunaqa ish qila ko'rmang deya dag'dag'a qildi Rudolf qizga qarab. Mana, kechki taomingiz ham tayyor bo'ldi. Og'ziga ozgina u-bu narsa tekkan qiz biroz dadillanib, boshidan o'tganlarini yigitga hikoya qilib berdi. Bu qiz shahardagi millionlab chorasiz g'ariblardan biri sifatida bu miskin yerda avj olib borayotgan berahmlik va loqaydlikdan tortib, ishxonalardagi past moyonalar oqibatida o'ta qiynalib ketib, oxiri kasal bo'lib yotib qolguncha kuyunib so'zladi. Baxtga qarshi u borib ishidan ham ayrilib qolibdi. Umidlari xor bo'lib, sarob orzulari daryosida uvol bo'layotgan bir onda xuddi Xizr kabi oliy himmat bu yosh yigit uning eshigini qoqib kelibdi. Rudolf qizga achinib qarab o'tirdi. Shuncha ko'rgulikni yolg'iz o'zingiz boshdan o'tkazganingizga qaraganda deb xitob qildi u keyin. Bu yerda na bir qarindoshingiz va na bir do'stingiz borga o'xshaydi. Ha, hech kimim yo'q. Aslini olganda men o'zim ham bu dunyoda butkul yolg'izman deb qo'ydi. Rudolf biroz jimlikdan so'ng, men bundan xursandman deya suyunib ketdi qiz beixtiyor. Uning bu so'zlari Rudolfga ham negadir xush yoqdi. Andak vaqt o'tgach, qiz chuqur xo'rsinib, boshini yostiqqa tashladi. Kechirasiz, lekin meni o'lguday uyqum kelyapti, dedi u shivirlab. Rudolf o'rnidan turib, shlyapasini qo'liga oldi. Birdan qiz yana tilga kirib, aytgancha, siz nega aynan mening eshigimni taqillatib keldingiz, deb so'rab qoldi. Hayya, shu binoda bizning bir pianino sotuvchimiz yashardi. Men adashib ketib, sizning eshigingizni qoqibman. Qizni bu gapga ishonqiramay, dargumon bo'lishi uchun hech qanday asos qolmagandi. Yigit o'z yolg'oniga o'zi ham ishongan usulda gapirdi. Rudolf eshikni yopib, tashqariga chiqdi-da, nogoh atrofdagi hamma eshiklarning yashil tusda ekanligini ko'rib, karaxt bo'lib qoldi. Ko'chada u yana tanish negirini uchratdi. Ingliz tilidan Qandilat Yusupova tarjimasi.